Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlarim. Bugun siz bilan juda ham muhim, hayotiy zarur bo'lgan mavzu haqida gaplashamiz. Ayniqsa yoshi 70 dan oshgan ota-onalarimiz, bobo-buvilarimiz uchun. Bu ma'lumot shunchalik qimmatligi, uni bilmaslik, afsuski, sizni har oy katta miqdordagi puldan mahrum qilishi mumkin. Bu shunday pulki, pensiya jamg'armasi sizga uni o'zi aytmaydi. Siz bu videoni oxirigacha ko'rishingiz shart. Chunki bu ma'lumot sizning nafaqangizni sezilarli darajada oshirishi mumkin. Kanalimizga obuna bo'lishni va ushbu videoga like bosishni unutmang. Zero sizning qo'llab-quvvatlashingiz bizga yanada ko'proq foydali ma'lumotlar berishga ruh beradi. Hozirgi davrda har bir tiyin muhim, shunday emasmi? Muammoning mohiyati juda oddiy, ammo chuqurdir. Avvallari ko'plab nafaqalar avtomatik tarzda hisoblanar edi yoki pensionerlar yangiliklar haqida qandaydir yo'llar bilan xabardor bo'lishardi. Pensiya tizimi biroz soddaroq edi, kamroq farqlar va qo'shimcha to'lovlar mavjud edi. Vaqt o'tishi bilan tizim murakkablashdi, yangi qonunlar, qarorlar paydo bo'ldi. Pensiyalar va ijtimoiy nafaqalarni hisoblashda turli xil qo'shimcha koeffitsiyentlar va imtiyozlar joriy etildi. Ammo eng asosiysi shuki, bu o'zgarishlarning barchasi haqida barcha pensionerlar ham to'liq ma'lumotga ega emaslar. Ba'zi imtiyozlar va qo'shimcha to'lovlar faqatgina ariza asosida beriladi. Ya'ni agar siz ular haqida bilmasangiz va tegishli hujjatlarni taqdim etmasangiz, pensiya jamg'armasi xodimlari sizga bu haqda eslatmasligi mumkin. Bu ularning yomon niyati emas, balki tizimning o'ziga xosligi va ish hajmining kattaligidir. Pensiya jamg'armasi millionlab odamlar bilan ishlaydi va har bir insonga individual tarzda barcha mavjud qo'shimcha to'lovlar haqida ma'lumot berish imkonsiz. Ular sizdan arizani kutadilar. Demak, siz bu ma'lumotlarni bilishingiz va o'zingiz harakat qilishingiz kerak. Bu juda muhim. Keling, endi 70 yoshdan oshgan keksa fuqarolarimiz uchun mavjud bo'lgan, ammo ko'pchilik bilmaydigan 3 ta asosiy qo'shimcha to'lovni ko'rib chiqamiz. Bu to'lovlar sizning har oylik nafaqangizga sezilarli darajada qo'shilishi mumkin. Birinchi qo'shimcha to'lov bu uzoq yillik ish staji uchun qo'shimcha. Pensiya qonunchiligida belgilangan minimal ish staji talab qilinganidan sezilarli darajada ko'proq mehnat stajiga ega bo'lgan fuqarolar uchun ko'pincha qo'shimcha to'lovlar nazarda tutiladi. Ko'pchilik o'z pensiyasi ish stajiga qarab hisoblanishini biladi. Lekin faqat ma'lum bir chegaragacha. Masalan, O'zbekistonda erkaklar uchun 25 yil, ayollar uchun 20 yil ish staji minimal pensiya olish uchun asos bo'ladi. Ammo agar sizning ish stajingiz bundan ancha ko'p bo'lsa-chi, misol uchun erkak kishining 40 yil, ayol kishining 35 yil ishlaganligi haqida hujjatlari bo'lsa, ko'pchilik bu ortiqcha yillarning pensiya miqdoriga katta ta'sir ko'rsatmasligini o'ylaydi. Ammo bu mutlaqo noto'g'ri. Har bir ortiqcha yil uchun qo'shimcha foizlarda pensiya hisoblanishi mumkin. Keling, real hayotiy misolni ko'rib chiqamiz. Tasavvur qiling, 75 yoshli bobomiz Otaqul aka 42 yil davomida paxtachilik sohasida ishlagan. Uning pensiyasi bir necha yillar oldin tayinlangan va o'sha paytda uning ish staji to'liq hisobga olingan. Ammo o'shandan beri qonunchilikka o'zgartirishlar kiritilgan bo'lishi mumkin yoki u o'z vaqtida ba'zi hujjatlarni topa olmagan bo'lishi mumkin. Yaqinda uning nevarasi eski hujjatlar orasidan yana 5 yilga oid mehnat daftarchasidagi yozuvlarni tasdiqlovchi hujjatlarni topib oldi. Bu 5 yil Otaqul akaning ish stajiga qo'shilmagan edi. Agar u pensiya jamg'armasiga bu haqda xabar bersa va topilgan hujjatlarni taqdim etsa, uning pensiyasi qayta hisoblab chiqilishi mumkin. Har bir qo'shimcha yil uchun aytaylik, pensiya bazaviy miqdorining 15% yoki ibtidiy miqdorida qo'shimcha to'lov belgilanishi mumkin. Agarda bu 5 yil qo'shimcha ish staji bo'lsa va har bir yil uchun bittadan qo'shimcha to'lov nazarda tutilgan bo'lsa, bu degani uning pensiyasiga bazaviy pensiya miqdorining beketiri miqdori doimiy qo'shimcha qo'shiladi. Bu aytaylik, hozirgi pensiyasi o'zbekcha raqam 1 so'm bo'lsa, unga o'zbekcha raqam 2 so'm qo'shimcha pul qo'shiladi. Ko'pchilik bu kichik miqdor deb o'ylashi mumkin, ammo bir yilda bu o'zbekcha raqam 3 so'm demakdir. 1 yilda esa o'zbekcha raqam 4 so'm. Bu ozgina pul emas. Kimlar tashvishlanishi kerak? Uzoq yillar ishlagan, ammo mehnat staji to'liq hisobga olinmagan yoki isbotlovchi hujjatlari keyinroq topilgan shaxslar. Kimlar tashvishlanmasligi kerak? Ish staji pensiya tayinlash uchun yetarli bo'lmaganlar yoki ish staji to'liq va aniq hisobga olinganlar. Shuning uchun barcha eski hujjatlaringizni, ayniqsa mehnat daftarchalaringizni ish joyidan ma'lumotnomalarni diqqat bilan ko'rib chiqing.
Ikkinchi qo'shimcha to'lov bu mehnatga layoqatsiz yoki yolg'iz yashovchi keksa fuqarolar uchun ijtimoiy nafaqalar. Bu pensiya emas, balki alohida turdagi ijtimoiy yordam. Ko'pchilik odamlar faqat pensiya haqida o'ylaydi va boshqa turdagi ijtimoiy to'lovlar mavjudligini bilmaydi. Agar biror shaxsning ish staji pensiya tayinlash uchun yetarli bo'lmasa yoki umuman ish staji bo'lmasa, ular pensiya emas, balki ijtimoiy nafaqa olishlari mumkin. Lekin 70 yoshdan oshgan va yolg'iz yashovchi, shuningdek boshqa har qanday daromadga ega bo'lmagan fuqarolar uchun alohida ijtimoiy nafaqalar belgilanishi mumkin. Ba'zi hollarda nogironligi bo'lgan shaxslar ham ushbu turdagi nafaqalarga murojaat qilishlari mumkin. Bu nafaqalar ham ko'pincha avtomatik tarzda tayinlanmaydi, balki arizaga asosan beriladi. Misol tariqasida 38 yoshli buvijonimiz Sharifa xola umrining aksariyat qismida uy bekasi bo'lgan. Erining vafotidan keyin yolg'iz yashaydi. Uning rasmiy ish staji juda kam, atigi 5 yil. Shu sababli unga faqat minimal pensiya yoki ijtimoiy nafaqa tayinlangan. Ammo u yolg'iz yashayotgani va boshqa qarindoshlari ham yordam berishga qurbi yetmasligi sababli unga alohida ijtimoiy nafaqa tayinlanishi mumkin. Uning mahalla faollari va hokimlik bilan bog'lanishi natijasida u yolg'iz yashovchi keksa fuqarolar toifasiga kiritilib, har oyda qo'shimcha o'zbekcha raqam so'm miqdorida ijtimoiy yordam olish huquqiga ega bo'ldi. Sharifa xola bu haqda bilmagan, unga faqat qo'shnilari maslahat berishgan. Har oy uchun bu miqdor o'zbekcha raqam 5 so'm, lekin bir yilda bu o'zbekcha raqam 6 so'm, ya'ni oila budjeti uchun juda katta yordam. Bu mablag'larni oziq-ovqat, dori-darmon yoki kommunal to'lovlar uchun ishlatish mumkin. Kimlar tashvishlanishi kerak? Ish staji kam bo'lgan, yolg'iz yashovchi, nogironligi yoki moddiy ahvoli og'ir bo'lgan 70 yoshdan oshgan fuqarolar. Kimlar tashvishlanmasligi kerak? To'liq ish stajiga ega bo'lib, yuqori pensiya olayotganlar yoki oilasi tomonidan to'liq ta'minlanganlar. Bunday hollarda mahalla fuqarolar yig'iniga yoki hokimlikning ijtimoiy bo'limlariga murojaat qilish kerak. Pensiya jamg'armasi bu masalada bevosita yordam bermasligi mumkin. Chunki bu ko'pincha ijtimoiy ta'minot tizimining vakolatiga kiradi. Ammo ular sizni qaysi idoraga murojaat qilish kerakligi bo'yicha yo'naltirishi mumkin. 3-qo'shimcha to'lov bu oila a'zolarini boqish uchun qo'shimcha to'lov. Agar pensioner qaramog'ida mehnatga layoqatsiz oila a'zolariga ega bo'lsa, uning pensiyasi qo'shimcha to'lovlar qo'shilishi mumkin. Bu qoida ko'pincha yosh bolalar yoki nogironligi bo'lgan katta yoshli farzandlar uchun qo'llaniladi. Ko'pchilik pensionerlar buni bilishmaydi yoki farzandlari voyaga yetgandan keyin bu imtiyoz bekor bo'ladi deb o'ylashadi. Ammo agar farzanda nogironlik bo'lsa va u otasi yoki onasi qaramog'ida bo'lsa, qo'shimcha to'lov saqlanib qolishi mumkin. Shuningdek, ba'zi hollarda pensiya oluvchi o'z qaramog'ida boshqa bir keksa nogiron oila a'zosini, masalan, turmush o'rtog'i saqlasa, bunga ham qo'shimcha to'lov belgilanishi mumkin. Bu to'lov ham deklarativ xususiyatga ega. Ya'ni siz pensiya jamg'armasiga bu haqda xabar berishingiz va tegishli hujjatlarni taqdim etishingiz kerak. Endi 72 yoshli Gulnora opamizning misolini ko'rib chiqamiz. Uning o'g'li 4 yoshda, tug'ma nogironligi bor va doimiy g'amxo'rlikka muhtoj. Gulnora opa o'g'lini yolg'iz o'zi parvarish qiladi. Uning pensiyasi har oy o'zbekcha raqam 7 so'm. U hech qachon o'g'li qaramog'ida ekanligi uchun qo'shimcha to'lovlar olishi mumkinligini o'ylamagan. Yaqinda qonunchilikdagi o'zgarishlar haqida bilib, pensiya jamg'armasiga murojaat qildi. Natijada uning pensiyasiga har oy o'zbekcha raqam 8 so'm qo'shimcha to'lov qo'shildi. Chunki u mehnatga layoqatsiz oila a'zosini boqayotgan edi. Bu uning oylik daromadini sezilarli darajada oshirdi. Endi u har oyda o'zbekcha raqam 7, o'zbekcha raqam 8, o'zbekcha raqam 9 so'm oladi. Bu degani bir yilda Gulnora opa o'zbekcha raqam 10 so'm qo'shimcha pul oladi. Bu esa o'g'lining davolanishi va ehtiyojlari uchun juda katta yordamdir. Kimlar tashvishlanishi kerak? Qaramog'ida yosh bolalari, nogironligi bo'lgan katta yoshli farzandlari yoki boshqa mehnatga layoqatsiz oila a'zolari bo'lgan pensionerlar. Kimlar tashvishlanmasligi kerak? Qaramog'ida hech kim bo'lmagan yoki barcha oila a'zolari mehnatga layoqatli bo'lganlar. Esda tuting, bu qo'shimcha to'lov sizning shaxsiy arizangiz va tegishli tibbiy ma'lumotnomalar asosida tayinlanadi. Bu qo'shimcha to'lovlar nafaqat pul miqdorini oshiradi, balki pensionerlarning hayot sifatini yaxshilashga, ularning farovonligini ta'minlashga xizmat qiladi. Ko'pincha bu mablag'lar dori-darmonlar, oziq-ovqat yoki kommunal to'lovlar uchun ishlatiladi. Bu esa keksa avlodimiz uchun juda muhimdir.
Endi esa bu qoidalarning istisnolari, tuzoqlari va ko'pchilik e'tibor bermaydigan nozik jihatlari haqida gaplashamiz. Birinchidan, har bir qo'shimcha to'lov o'ziga xos mezonlarga ega. Masalan, uzoq yillik ish staji uchun qo'shimcha to'lov har doim ham avtomatik tarzda eng yuqori darajada hisoblanmasligi mumkin. Pensiya jamg'armasi sizning eng yaxshi ish haqi davringizni avtomatik ravishda tanlamasligi mumkin. Ayniqsa eski hujjatlar raqamlashtirilmagan bo'lsa. Ba'zida siz pensiyangizni qayta hisoblashni so'rashingiz va ma'lum bir davrdagi ish haqi to'g'risidagi ma'lumotnomalarni taqdim etishingiz kerak bo'ladi. Agar ular sizning pensiyangizni oshirishga yordam bersa. Ikkinchi nozik jihat shuki, ijtimoiy nafaqalar ko'pincha daromad cheklovlariga bog'liq bo'ladi. Ya'ni agar sizning boshqa daromad manbalaringiz, masalan, turmush o'rtog'ingizning pensiyasi yoki farzandlaringizning moddiy yordami ma'lum bir miqdordan oshsa, siz ijtimoiy nafaqa olish huquqidan mahrum bo'lishingiz mumkin. Bu narsani aniqlash uchun mahallaga yoki ijtimoiy himoya bo'limiga murojaat qilish kerak. Ular sizning moddiy ahvolingizni o'rganib chiqib, tegishli qaror qabul qiladilar. Bu yerda muhimi, har bir holat individual ko'rib chiqiladi. Uchinchi muhim nuqta, qaramoqdagi oila a'zolari uchun qo'shimcha to'lovdan. Bu yerda asosiy e'tibor qaramoqdagi shaxsning mehnatga layoqatsizligiga qaratiladi. Ya'ni oddiygina farzand yoki turmush o'rtog'i bo'lish yetarli emas. Uning nogironligi, yoshi voyaga yetmaganlik yoki boshqa sabablarga ko'ra mehnatga layoqatsiz ekanligi rasmiy hujjatlar bilan tasdiqlanishi kerak. Tibbiy mehnat ekspert komissiyasi xulosasi kabi hujjatlar talab qilinadi. Ba'zi odamlar o'g'li yoki qizi ishsiz bo'lsa ham u uchun qo'shimcha to'lov olishni umid qiladi. Ammo qonun faqat mehnatga layoqatsiz holatni nazarda tutadi. Shuningdek, ba'zi hollarda bu qo'shimcha to'lovni ikkala ota-ona ham olishi mumkin emas, faqat biri. Kim birinchi bo'lib murojaat qilsa yoki qaysi biri qaramog'idagi shaxsni ko'proq ta'minlayotganligi tasdiqlansa, o'sha olishi mumkin. Shuningdek, yana bir tuzoq bu ma'lumotlarning eskirishi. Qonunchilik o'zgarishi mumkin. Shu bois avvalgi yillarda berilgan maslahatlar yoki qoidalar bugungi kunda o'z kuchini yo'qotgan bo'lishi mumkin. Har doim eng so'nggi ma'lumotlarni tekshirish kerak. Pensiya jamg'armasiga murojaat qilishdan oldin yangiliklar va tegishli me'yoriy hujjatlarni o'rganish foydadan xoli bo'lmaydi. Ba'zida pensiya hisoblashda eng foydali davrni tanlash uchun qo'shimcha hujjatlar talab qilinishi mumkin. Masalan, arxivlardan olingan ma'lumotnomalar. Bu jarayon biroz vaqt talab qilishi mumkin, ammo natijasi bunga arziydi. Endi esa eng muhim qismga keldik. Siz nima qilishingiz kerak? Qanday qilib bu qo'shimcha to'lovlarni olishingiz mumkin? Bu yerda aniq ko'rsatmalar beraman. Birinchi qadam, barcha eski hujjatlaringizni to'plang va diqqat bilan ko'rib chiqing. Bu birinchi navbatda mehnat daftarshalari, ish joyidan ma'lumotnomalar, ish haqi to'g'risidagi ma'lumotnomalar, diplomlar, harbiy guvohnomalar, nikoh guvohnomasi, tug'ilganlik haqidagi guvohnomalar va nogironlik to'g'risidagi hujjatlardir. Hujjatlaringiz orasida rasmiy ish stajingiz tasdiqlanmagan davrlar bo'lishi mumkin yoki ba'zi tashkilotlarda ishlaganingiz haqidagi hujjatlar umuman yo'q bo'lishi mumkin. Agar shunday holatlar mavjud bo'lsa, o'sha tashkilotlarning arxivlariga yoki ularning huquqiy vorislariga murojaat qilib, ma'lumotnomalar olishga harakat qiling. Ikkinchi qadam, o'z yashash joyingizdagi pensiya jamg'armasi bo'limiga murojaat qiling. Qayerga borish kerak degan savolga javob aynan pensiya jamg'armasiga. U yerda mutaxassisga vaziyatingizni tushuntiring va yuqorida aytilgan 3 ta qo'shimcha to'lov turi bo'yicha maslahat so'rang. Uzoq yillik ish staji uchun pensiyani qayta hisoblash, yolg'iz keksa fuqarolar uchun ijtimoiy nafaqalar yoki qaramog'idagilar uchun qo'shimcha to'lovlar haqida so'rang. Unutmang, siz so'rashingiz kerak. Ular har doim ham o'zi taklif qilmaydi. 3-qadam, pensiya jamg'armasi xodimi sizga qanday hujjatlar kerakligini tushuntiradi. Agar sizda barcha hujjatlar mavjud bo'lsa, ularni taqdim etasiz. Agar yo'q bo'lsa, ularni to'plash uchun vaqt ketishi mumkin. Masalan, ish stajini tasdiqlovchi arxa ma'lumotnomalari, TMIK xulosasi, mahalladan ma'lumotnoma, yolg'iz yashash yoki moddiy ahvolni tasdiqlovchi kabi hujjatlar talab qilinishi mumkin. 4-qadam, rasmiy ariza yozing. Nima yozish kerak degan savolga javob. Siz o'z nomingizdan pensiyangizni qayta hisoblashni yoki qo'shimcha to'lov tayinlashni so'rab ariza yozishingiz kerak. Arizada qaysi qo'shimcha to'lovni talab qilayotganingizni aniq ko'rsating. Misol uchun, menga ish stajimning to'liq hisobga olinmagan qismini
qayta ko'rib chiqish va uzoq yillik ish staji uchun qo'shimcha to'lovni tayinlashni so'rayman. Yoki qaramog'imda bo'lgan nogiron o'g'lim uchun pensiyamga qo'shimcha to'lovni belgilashni so'rayman. Pensiya jamg'armasida ariza blankasi bo'lishi kerak. Ulardan so'rang. 5-qadam. Murojaatingizni ro'yxatdan o'tkazganingizga ishonch hosil qiling va uning nusxasini o'zingizda saqlab qoling. Bu sizning huquqlaringiz himoyasining asosiy kafolatidir. Murojaatingizga qonun bo'yicha ma'lum bir muddatda javob berilishi kerak. Agar bir oy ichida javob olmasangiz yoki rad javobi qoniqarsiz bo'lsa, yuqori turuvchi tashkilotlarga yoki Adliya vazirligining davlat xizmatlari markazlari orqali shikoyat qilishingiz mumkin. Bu jarayon bir oz vaqt va sabr talab qilishi mumkin. Ammo natijasi sizni albatta xursand qiladi. Bu pul sizning qonuniy haqqingizdir va uni olishga to'liq haqlisiz. Aziz do'stlar, bugungi ma'lumotlarimiz siz uchun nihoyatda foydali bo'ldi degan umiddaman. Bu nafaqat sizning, balki ota-onangiz, bobo-buvlarimizning ham hayotini yaxshilashga yordam beradi. Unutmang, sizning haqqingiz bo'lgan pul sizning harakatingizni kutmoqda. Pensiya jamg'armasi sizga o'zi aytmaydigan bu 3 ta qo'shimcha to'lov haqida endi bilasiz. Ushbu videoni o'z yaqinlaringiz, qo'shnilaringiz va barcha 70 yoshdan oshgan keksa fuqarolarimiz bilan baham ko'ring. Balki aynan sizning bu videoni yuborganingiz ularning pensiyasiga sezilarli darajada qo'shimcha mablag' olib kelishiga sababchi bo'larsiz. Bu juda katta savob. Videoga like bosing va kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Izohlarda o'z fikringizni yozib qoldiring. Sizning yoshingiz nechada? Pensiyangizni qayta hisoblatganmisiz? Qanday qo'shimcha to'lovlar haqida bilasiz? Sizning tajribangiz boshqalar uchun ham foydali bo'lishi mumkin. Keyingi videolarda ko'rishguncha salomat bo'ling.